Ukraynalik 25 yaşar harbiy Nikolay Zabavchuk Rossiyaga qarshi urushdan qaytganidan so'ng uylanishni rejalashtirgan edi. Biroq bu orzu endi orzuligicha qolib ketdi. Nikolay urushda halok bo'ldi. Uning qallig'i Oleksandra Lvov shahrida o'tgan dafn marosimida ishtirok etdi. Він був дуже добрим хлопцем, щирим. Дуже мене любив. У дуже яхши самімі інсон еді. Мені дуже яхши кораб ғамхорлік қиларды. У менге ва достларыге дуже садық еді. Кечіштан алдын у турмыш құрышны тәкліф қылды. Қайткенден кейін той қылышны рецелаштырген едік. Амма афсус ки насып қылмады. Lvov shahridagi tadbirda Nikolaydan tashqari yana 2 nafar harbiyning dafn marosimi o'tkazildi. Ukrainaga urushning 154-kuni xronikasi bilan Praga studiyasida men Mehribon. Assalomu alaykum. Ukrainaning Kharkov viloyati Chugoyev shahridagi madaniyat markaziga Rossiyaning bergan zarbasidan so'ng qutqaruvchilar vayronalar ostidan bir ayolning jasadini olib chiqdi. Hujum vaqtida binoda 7 nafar ko'ngilli bo'lgan. Ular madaniyat markazi yerto'lasida muhtojlarga taom tayyorlab kelayotgandi. 3 kishi vayronalar ostidan o'zi chiqib olgan. Xayriya ishlarida ishtirok etayotgan ko'ngilli Mansur Hakimovni esa vayronalar ostidan olib chiqish uchun qutqaruvchilar 4 soat vaqt sarfladi. Biz hali ham qasos olamiz. Madaniyat saroyining asoschisi Viktoriya Sergeyevna va akam boshlagan ishni men davom ettiraman. Ishlarini davom ettirayotganimni osmondan ko'rib, bundan shodlanadilar. Rossiya kuchlari Kharkovdan 40 km janubi-sharqda joylashgan ushbu shaharga kamida 10 raketa zarbasi bergan. Ukraina rasmiylariga ko'ra, eng qahshatkich janglar Bakhmut, Seversk, Slavyansk va Kramatorskda bo'lmoqda. Rossiya armiyasi sekin-asta Bakhmutdan shimoli-sharqqa tomon ilgariladi deya yozdi Amerikaning urushni o'rganish instituti ekspertlari. Ukraina qurolli kuchlari Rossiya ishg'ol etgan Xerson viloyatidagi Antonov ko'prigiga yana zarba berdi. Bu haqda Ukraina va Rossiya ommaviy axborot vositalari xabar qildi. Rossiya parast ma'muriyati esa ko'prik joyida turganini ta'kidlamoqda. Ammo xabarlarga ko'ra, ko'prikdan foydalanib bo'lmaydigan darajada. Hozirda ko'prik harakat uchun butunlay yopilgani aytildi. Ukrainaning Dnieperdagi ko'prikka so'nggi kunlarda 3-chi marta uyushtirgan hujumi Janubiy Xerson viloyatida Rossiya nazoratini zaiflashtirishga qaratilgan bo'lishi mumkin. Britaniya harbiy razvedkasiga ko'ra, Wagner xususiy harbiy shirkati yollanma jangchilari Uglegorsk issiqlik elektr stansiyasi devoragidagi hududlarni ishg'ol qilgan bo'lishi mumkin. Britaniya mudofa vazirligining yangi hisobotida Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov yaqinda Misr, Efiopiya, Uganda va Kongo Respublikasida bo'lgani haqida gap boradi. Harbiy ekspertlar fikricha, ushbu tashriflardan maqsad jahon oziq-ovqat inqirozi uchun javobgarlikni G'arbga to'nkash va Rossiyaning Ukrainaga bosqiniga hozircha munosabat bildirmagan Afrika mamlakatlarining qo'llaviga erishishdir. Insider nashri Ukrainadagi urushdan bosh tortgani uchun o'zini LHR deb nomlab olgan ayirmachi hududning Krasniy Luch posyolkasidagi jazoni o'tash mahkamasida saqlanayotgan 17 nafar askarning ismini aniqladi. Rossiya mudofa vazirligi bilan shartnomani bekor qilmoqchi bo'lgan bu 17 askar jazoni o'tash mahkamasida majburiy mehnatga jalb etilgan. Insider qo'lga kiritgan ma'lumotlarda mazkur mahkamada kamida 130 nafar askar saqlanayotgan bo'lishi mumkinligi aytiladi. Lugansk viloyatiga koloniyada saqlanayotgan askarlarning ota-onalari kelgani va farzandlarini ozod qilishga urinayotgani haqidagi ma'lumotlar mavjud. Ota-onalarga ko'ra, ularning farzandlariga ruhiy bosim o'tkazilmoqda hamda urushdan bosh tortgan askarlarga jismoniy kuch qo'llanmoqda. Nashrlarning yozishicha, Lugansk viloyatining Bryanka shahridagi qamoqxonada ham jang qilishdan bosh tortgan kamida 230 nafar rus askari saqlanmoqda. Сьогодні окупанти знову вдарили по Одеській області.
Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiya harbiylari urush boshlangandan beri deyarli 40 ming askarni yo'qotganini aytdi. 4 oy davomida Rossiya o'z fuqarolariga yo'qotishlari haqida hech qanday ma'lumot bermadi. Bu haqda to'liq jimlik, hech narsa nashr etilmadi. Siyosiy va harbiy darajalardagi ko'plab intervyu va chiqishlarda biror bir gap aytilmadi. Biroq Rossiyaning yo'qotishlari allaqachon 40 mingga yetgan. Rossiya 2024 yildan keyin xalqaro kosmik stansiyadan chiqib, o'zining orbital forpostini qurishni rejalashtirmoqda. Bu xabar Kremlning Ukrainadagi harbiy harakatlari tufayli Rossiya va G'arb o'rtasidagi munosabatlar keskinlashgan paytda yangradi. Biz Rossiyaning xalqaro kosmik stansiyani 2024 yildan keyin tark etishni rejalashtirayotgani haqidagi bayonotini ko'rdik. Xalqaro kosmik stansiyada amalga oshirilgan muhim ilmiy ishlar, koinot agentliklarimizning yillar davomidagi qimmatli professional hamkorligi, ayniqsa yangilangan kosmik parvozlar bo'yicha hamkorlik shartnomasini hisobga olsak, bu afsuslanarli o'zgarishdir. Eron Rossiya bilan fuqaroviy aviatsiya sohasida shartnoma imzoladi. Unga ko'ra, mamlakat Rossiya uchoqlari uchun ehtiyot qism va jihozlar yetkazib beradi. Shuningdek, bortlarga texnik va ta'mir xizmatlari ko'rsatadi. Bu haqda Eron fuqaro aviatsiyasi vakili Mir Akbar Razavi ma'lum qildi deb yozadi Mehr agentligi. Rossiya Ukrainaga bostirib kirgandan so'ng Yevroittifoq Rossiya uchoqlariga o'z osmonini yopdi. Shuningdek, ular uchun ehtiyot qismlar yetkazib berishni, texnik va sug'urta xizmatlari ko'rsatishni taqiqladi va lizing firmalariga Rossiya aviatashuvchilariga ijaraga berilgan uchoqlarni qaytarib olish majburiyatini yukladi. Iyulning o'rtalarida AQSh prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jek Sullivan Eron hukumati Ukrainadagi urushda qo'llash uchun Rossiyaga tez fursatda bir necha yuz mingtagacha jangovar dron berishini aytdi. Biroq Rossiya va Eron vakillari buni inkor etishmoqda. Suriya Mudofaa vazirligi asosiy ittifoqchisi Rossiya bilan qo'shma mashg'ulotlar o'tkazayotgani tasvirlangan videolarni e'lon qildi. Mazkur harbiy mashg'ulot Rossiya Ukrainaga bostirib kirgandan buyon ikki davlat o'rtasida o'tkazilgan 3-chi qo'shma mashg'ulotdir. Moskva prezident Bashar Asadning asosiy ittifoqchisi bo'lib, Rossiya armiyasi so'nggi 11 yil ichida qurolli muxolifat guruhlari Asad hukumatini ag'darishiga urinishlarni qaytarishda muhim rol o'ynadi. Ayni paytda Rossiya mudofaa vazirligi Ukrainada urush boshlangandan beri ilk marta harbiy o'quv mashg'ulotlari o'tkazilishini e'lon qildi. Mashg'ulotlar 30 avgustdan 5 sentyabrgacha Sharqiy harbiy okrugda o'tkaziladi. Mudofaa vazirligi G'arb matbuotida mobilizatsiyaga aloqador bo'lgan harakatlar amalga oshirilayotgani to'g'risidagi ma'lumotlar haqiqatga zid ekanini ta'kidladi. Vazirlik bayonotida ta'kidlanishicha, harbiy o'quv mashg'ulotlariga faqat qurolli kuchlarning uncha katta bo'lmagan muayyan qismi jalb etiladi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mislsiz jasorati, Putinning vahshiyona bosqini oldida tiz cho'kmagani va qadr qimmatini yo'qotmagani uchun Churchill nomidagi mukofotga sazovor bo'ldi. Mukofotni Zelenskiyga Britaniya bosh vaziri Boris Jonson topshirdi. Mukofotlash marosimida Zelenskiy video aloqa orqali ishtirok etdi. Hurmatli do'stim Boris, Churchill jamiyatining hurmatli a'zolari, harbiy o'yinlarning qadrli ukrainalik ishtirokchilari, bilaman siz ham u yerdasiz aziz mehmonlar. Bugun bu yetakchilik mukofotini qabul qilish men uchun sharafdir. Uni qabul qilar ekanman 1945-yil 8-mayda Yevropada 2-chi jahon urushi tugaganidan keyin Winston Churchill aytgan mashhur so'zlarni takrorlash o'rinli deb bilaman. Aziz do'stlarim, bu sizning yoningiz. Bu partiya yoki biron sinfning g'alabasi emas. Bu butun Buyuk Britaniya xalqining g'alabasidir. Zelenskiyga topshirilgan mukofot Churchill kabi buyuk liderlik salohiyatini ko'rsata olgan shaxslarga beriladi. So'nggi xabarimiz Voronejdan olingan. Voronejda 27 iyulga o'tar kechasi noma'lum shaxslar o'nlab mashinalarga qizil bo'yoqda Z harfini chizib ketishdi. Mahalliy Telegram kanallari xabaricha 100 ortiq avtomashinaga shu tarzda zarar yetkazilgan. Voronej viloyati ma'muriyati ushbu voqeani Rossiya qurolli kuchlarini obro'sizlantirishga qaratilgan
jirkanç provokatsiya deb atadi. Hozirda voqea yuzasidan tekshiruv boshlangan. Rossiyaning Ukrainaga rasman e'lon qilinmagan urushi hozirning o'zida 10 minglab odamlarning hayotiga zomin bo'ldi. Ko'pgina mamlakatlarda nafaqat siyosatchilar, balki jamoat va madaniyat arboblari, yozuvchilar va san'atkorlar urushga qarshi o'z so'zini aytmoqda. Ammo SSR parchalanish arafasida faol siyosiy mavqini egallagan o'zbek ziyolilari-chi? Ular Ukrainadagi urush haqida qanday fikrda? Urushning O'zbekiston va mintaqa uchun oqibatlari qanday bo'ladi? Ozodlik o'zbek ziyolilarining bu boradagi fikrlarini so'radi. Biz bu fikrlarni gapirish vaqti deb nomladik. Vaqt sizning vaqtingiz. So'z sizning so'zingiz. Tarixning qaysi tomonida bo'lishingizdan qat'iy nazar, ozodlik sizga so'z beradi. So'zingizni ayting. Bugun ayting. Loyihamizni Ozodlik veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Fikrlaringiz bilan o'rtoqlashing. Rossiyaning Ukrainaga bosqiniga bag'ishlangan maxsus loyihamizni nazardan qochirmang. Ukraina mintaqa va dunyoda yuz berayotgan eng so'nggi yangiliklar uchun Ozodlik bilan qoling. YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.